Bu boy standart bo'ladi 1 metr. Mana uzunligini hisoblanadi faqat zinapoyani. Metriga 1,100 000 so'mdan chiqadi shular. Ular miyaqki yumshoq. Tushib chiqadi, yotsa ham bo'ladi. Ha, yotqisa ham bo'ladi. Legrovkasi bor orqasida. Legrovkasi bor. 3x3 razmerda. Razmeri 3x3. Ha, g'ildiragi ham bor ekan-da. G'ildiragi ham bor, yura. Bir tomonda. Yo'q, to'rt tomonda, mana ichida ham bor. Ha. Bu temir yomon kattami yoki spetsialni shunaqa qilindimi? Ha, shu. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangandamiz. Azizlar, sizlarga bugun temir ishlarini ko'rsatib o'tmoqchimiz. Ya'ni bu yerda kazerok hamda ichkarida tapchan so'rlarni zo'r qilib yasab berishibdi namanganlik ustakalarimiz. Videodamda sizlarga narxlar bilan birgalikda ko'rsatib o'tmoqchimiz hamda undan tashqari perilalar ham qilib berishar ekan. Har xil turdagi, o'sha eng zo'rini xohlasanglar, shu usulda ham qilib berisha oladi. Videoda oxirgacha tomosha qilsanglar, telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Bemalol zakaz bersanglar, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishar ekan. Bo'lmasam ustakar bilan ma'lumot berishni boshlaymiz. Xolmayev, siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'rga sizlar bitkizib bergansizlar, a? Aha. Kazeroklarni ham birinchi boshlab o'tsak, nima afzalligi bor? Qanaqa bo'ldi buni kazeroklar? Bu kazerogimiz bagati pasonda bo'lgan, hamma ustunlari ham temirdan bo'lgan. Tevalari ham o'sha chiroyli ko'rinishda qilib berilgan. Noodatiy bo'libdi-da? Tepasida tunkalarini o'zingizlar qilib bergansizlar, tunkalarini ham tagini mo'kur asfalt qilib. Bu temir yomon kattami yoki spetsialni shunaqa qilindimi? Ha, shunga ustun kattaroq chiqsin deganlarga shunaqa kattaroq ustun. Xolaganini qilib beraverasiz, farqi yo'q-da, to'g'rimi? Kataliklar bor. Ichkariga kirib o'tsadigan bo'ladimi? Bo'ladi. Bismillah. Oho. Qancha katta ekan? Polnik bo'lgan ekan-da. Nech metr bo'lgan aka? 14 metr bo'lgan, obsh uzunligi. 14 ga nechchi? Eni 4 metr, tashqariniki 6 metr. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yaqinda qilindimi? Ha, yaqinda qilingan. Ha, rangi ham zo'r bo'lgan ekan-da, mokri. Ha, mokri. Hozir bu tomonda hamma anaqasiga moslab bo'lgan. Aka, buni kvadratiga hisoblanadimi, nimasiga hisoblanadi? Kvadratiga 300 ming so'mdan boshlanib, 1 milliongacha bor. Aynan shu joy nech pullik bo'lgan? Bu joyga 700 ming so'mdan tushgan kvadrat. Kvadrat 700 ming so'm. 14 ga 4 bo'lsa, nechta kvadrat bo'ladi shunda, aka? Buni ham vashim boplab qo'yibsizmi? Bu ham temirdan emas, tagiga oddiy beton qo'yib, kafel qilib qotirilgan. Bu kraskasi qanaqa aka? Kraskasi avtomobilni kraska, avtolak qilib, qilib beriladi, garantiyali qilib. 3 mingdan xudo xolasa. Xudo xolasa 3 ming. Tushunarli. Mana sizlarga kazerok 300 mingdan boshlanar ekan. O'zingizni, masalan, xohishingizga qarab bitkazib berishaveradi. Azizlar, bu so'rimiz nima deyapti? Namanganda karavat deydi. Andijonda so'ri deydi, Toshkentda tapchan deydi. Xullas, kim nima desa ham ushbu anaqa so'rini mashim yorishibdi. Dahshat chiqqan. Narginga moslanibdi-da, kazerokka moslanibdi tagi. Aka, bu qanaqa bo'lganda, qanaqa temirlar ishlatdingiz bunga? Temirlari stoykalari 10-ga 10 bo'lgan. Mana bu shulardan joylar 6 ga 4 bo'lib, i manaqa figura berib, naqshli qilib qilingan, chiroyli qilib. Qo'l mehnati. Ha. Bu tagi nima bu? Yog'ochmi? Tagi yog'och, ha. Shundan lenolim solingan. Suv o'tmaydi. Nechaga necha aka bu? 3x3 razmerda. Razmeri 3x3. Ha, g'ildiragi ham bor ekan-da. G'ildiragi ham bor, yura. Bir tomonda. Yo, to'rt tomonda, mana ichida ham bor. Ha, ha. Buni ko'tarib turib, sinoladi. Zo'r. Necha pullarga bitadi bunaqa so'r aka? Shu so'rimiz 13 million so'mga tayyor bo'lgan. Qayerlab bergansizlar? Zo'r, gap yo'q. Bu ya'ni Kapalak nomli. Kapalak nomli, o'sha trend bo'lganda o'zbek variantini shohona qilib qo'ysizlar. Qayil. Aka, nima afzalligi bor bu anaqamizda, kachelamizda? Kachelamiz endi chiroyli ko'rinishda, bagati pasonda bo'lgan. Gullari mana gullari qalin bo'lgan. Qalin, necha? 4 ga 2 li anaqadan bo'lgan. Tepasi ham shunaqa bo'lgan ekan. Tevalari ham shunaqa bo'lgan. Kapalak Lexan qilingan. Ular miyaqki yumshoq. Tushib chiqadi, yotsa ham bo'ladi. Ha, yotqisa ham bo'ladi. Legrovkasi bor orqasida. Legrovkasi bor. Razmer nechchi, nechchi? 3 ga 2,5. 3 ga 2,5. Shunaqasi necha pullarga aylanadi, aka? Bu kachelamiz 15 million so'mga tayyor bo'lgan shu holatda. Tayyorlab beringiz. Dastavkalar qanaqa bo'ladi? Dastavka O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Yetkazib beriladi. Vahshat. Yorvaribdi lekin bor-u. Qoyil. Bu tomondagisi, aka? Bu tagidagi mana stol stuli high-tech pasonda bo'lgan. Bu stol stullarni kompleks, shu stol stulini o'zi komplekt 5 million so'mga bo'ladi. Miyaqki bo'ladi. Ular mana katta machalkadan bo'lgan, 12-13 li.
Tevasini, shiponini abdenni kvadratiga hisoblanadi buni. Temir ishlarini o'zlari qilib berganlar. Ha. Do chiqdi. Metlarga ham atagullar qo'yib tashabdi-ku. Voy. Alohida e'tibor berilibdi hamma narsasiga. Nechta bularga aylanadi aka buni? Misol ana qiladigan bo'lsa, eng arzoni mo tepasini. Tevasini kvadratiga hisoblanadi. Buni uzuni kvadrat 700 ming so'mdan tushadi mana shu shipon. Bular bilan birga. Ha, stoykalar bilan. Stoykalar bilan birga. Shunday aka, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatasiz? Xizmat. Har qanday temir ishlarni qilib berasiz. Qilib beriladi hammasi. Eng zo'rlarini xohlasa ham, shohxonalarni. Xohlasa ham qilib beramiz. Kofka ishlarini qilib beramiz. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi, Telegram va WhatsApplar bor, aloqaga chiqaverasizlar. Biz qarang, Tojikistondan ham obunachilarimiz yo'pti. Nima deysiz ularga? Qilib beramiz ularga. Beriladi ularga mi? Gap yo'q. Kelishuv asosida. Xo'p, azizlar, biz ustakamizni ishonalariga keldik. Manzilda bitta tushuntirib o'taylik. Manzil Namangan shahar, Promzonada. Promzonaning yonida. Ustaxonasi bor ekan. Tashqariga shu perilalardan, har xil temir ishlardan obrazlar chiqarib qo'yishgan. Birinchidan boshlaylik aka, juda ko'zga tashlanar ekan. Bu qanaqa, bo'yi qancha? Bu bo'yi standart bo'ladi, 1 metr. Mana uzunligini hisoblanadi faqat zinapoyani. Metriga 1 million 100 ming so'mdan chiqadi shular. Mana shu? Nima ichiga kiradi? Hamma narsa o'sha, ustuni ham, traska ham hamma narsa. O'rnatib berishadimi? O'rnatishadi. Vodiy bo'ylabmi O'zbekiston bo'ylab? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab o'rnatib berasan mana shuni. Tushunarli. Boshqacha ranglarini ham qilib berish imkoniyati bor. Rangini qizig'i yo'q, qilib beraveradi. Xohlagan rang. Eng kami qancha zakaz berishingiz sizlarga? Kelishuv asosida 5 metrdan 50 metr bo'laveradi. Bular qanchaki? Bular 700 ming so'm. 700 ming so'm, 1 metr. Bo'yi standart 1 metr. Ha. Bularchi? 600 ming. 600. Bularchi? 700 ming. Bular. Bu kovni ko'cha ograjdeniya qilingan, ikki qavatli qilib kofkali bo'lgan, hamma yo'g'i 1 million 200 mingdan tushadi metri. Bu? Mana orqasidagi 500 ming so'm, buni orqasidagi 700 ming. Deraza reshotkalar ham. Bular kvadratiga hisoblanadi? Kvadrat 300 ming so'mdan boshlanadi, 1 milliongacha bor. Davom etaveradi. Kataloglar bor. Tushunarli. Sizni sexingizga ham kelsa bo'laveradi, mana shu manzil bo'yicha o'zingizlar bo'lasizlar mana shu yerda. Hamma temir ishlarini qilasizlar. Qilib beramiz, ha. Tushunarli.